Карина Капур Хан. Мона Сингх. Манав Вич. Кя пата хам ме хай, кахания хай, кахани ме хам, пам парарарарам. कभी कभी जो ये आदि लगती है आदि लिख दे तू आदि रह जाने दे जाने दे जिंदगी है जैसे बारिशों का पानी आदि भर ले तू आदि बह जाने दे जाने दे हम समंदर का एक कतरा है या समंदर है हम पम पररररम ये हथेली की लकीरों में लिखी सारी है या जिंदगी हमारे इरादों की मारी है तेरी मेरी समझदारी समझ पाने में या इसको ना समझना ही समझदारी है बैठी कलियों पे तितली के जैसी कभी रुकने दे कभी उड़ जाने दे जिंदगी है जैसे बारिशों का पानी आदि भर ले तू आदि बह जाने दे है जरूरत से थोड़ी ज्यादा या है जरूरत से कम पम पररररम क्या पता हमें है कहानियां हैं कहानी में हम पम पररररम Yok, rahmet.
onam doim hayot shirinlikka o'xshaydi derdi. Qorning to'q bo'lsa ham qalbing yana so'raydi. Salomatmisiz? Men ismim Lal. Lal Singh Chadda. Bu abzalingiz juda chiroyli ekan. Juda ham toza. Menda ham shunaqasi bo'lsa edi. Onam poyabzal bu shaxsni tasdiqlovchi guvohnoma derdi. Odam haqida ko'proq uni poyabzali so'zlaydi. Eski o'xshayaptimi? Gap shundaki ularni yaxshi ko'raman. Umuman hayotda ko'p poyabzal kiyganman. Lekin dastlabkisi hanuz yodimda qolgan. Onam bu sehrli poyabzal deb aytardi. Xo'sh, Lal. Tayyormisan? Bu sehrli poyabzal, Lal. Lal, biraz yuramiz. Oh, ehtiyot bo'ling. Qadam tashla. Qani? Meni toycha olg'im. Mana bo'ldi. Ko'nglingiz to'ldimi? Oyoqlarim mustahkam degandim-ku, faqat miyasi rivojlanmayapti. Lal, Lal. Meni doim Lal deyishmagan. Bu bobomning ismi edi. Tug'ilgan yilimda bobom urushga ketdi. Pokistonga. U uyiga qaytmadi. Katta bobom 2-chi jahon urushidan qaytmagandi. Undan ham katta bobom 1-chi jahon urushidan qaytmadi. Ularning hammasini ismi Lal edi. Oyim ulardan juda faxrlanardi. Shuning uchun menga Lal deb ism qo'ygandi. Lal juda chiroyli bo'lib ketibsan. Ushlang singlim. Hukumat aksiyani o'tkazyapti. Kimyoviy moddalarga chegirmalar bor. Ular hosilni 2 hissaga oshiradi. Bu kunduzgi xabarlardan sunnatinandi. Hindiston bosh vaziri Indira Gandhi xonim mamlakatda favqulodda holat yakunlanganini e'lon qildi. Bo'ldi, favqulodda holat tugadi. Yaratganga shukr. Lal, buni ol. Ketdik. Yordam beraymi? Hoy, ishimizga aralashma. O'zi uddalaydi. Menga qarab olam. Seni qo'lingdan hamma ish keladi. Birontasini yordami kerak emas. Agar Xudo hammani bir xil yaratishni istaganida, odamlarni turlicha yaratmasdi. To'g'rimi? Onam barchasini menga tushunarlik qilib aytib berardi. U juda aqlli edi. U bir o'zi butun fermani boshqarardi. Biz Patxankotadan taxminan 10 kilometrdagi Karolida yashardik. Biz yashagan uy onamning oilasiga tegishli edi. Bobom, katta bobom va eng katta bobolarim ulardan biri uni qurgandi. Pobi? Ketdik. Menga qara. Meni gaplarimni eslab qol. Boshqalardan farq qilmaysan. Hamma bolalar bilan bir xilsan. Ulardan farq qilmaysan. Bolangiz hammaga o'xshamaydi. Qulaq soling, singlim. Ayrim bolalar juda aqlli bo'lib tug'iladi. Ayrimlar odatiy, ba'zilar esa bundan pastroq, o'g'lingiz Lal kabi.
Onu maktabimizga qabul qila olmaymiz. Aqli zaiflar maktabiga bering, xo'pmi? O'g'lim undaylardan emas. U hammasini tushunadi. Faqat qolganlardan sekinroq. U ham boshqa tengdoshlari kabi o'qish kerak. Singlim, meni maktabda bezor qildingiz. Endi yashanba kuni uyimga keldingiz. Cherkovga borishim kerak. Xizmatkorim 4 kundan buyon yo'q. Oshpazim ham qorasini ko'rsatmayapti. O'zim ovqat tayyorlab, idishlarni yuvyapman. Xizmatkorni topish qiyinligini bilasizmi? İltimos, keting. Qaytib kelmang. Bu maktabga ham taalluqli. Shu yerda kutib tur. Sizga har kuni ovqat tayyorlayman. Uyingizni tozalayman. Idishlarni yuvaman. Bu o'g'lingizning otasiga yoqmaydi. U chet elda yashaydi. Kambag'al emassiz. Nega xizmatkor bo'lmoqchisiz? Ovqat ham pishirasizmi? Lol, maktabingizda o'qisin. Shu yetadi. Qoyil qoldirdingiz singlim. Ushlang. Onang seni yaxshi ko'radi. Qunt bilan o'qa. Maktabdagi birinchi kunim hayotimdagi eng qo'rqinchli va eng yaxshi kun bo'ldi. Quloq sol o'g'lim. Yaxshilab o'qa. Yuqori natijaga erishing kerak. Men ketdim. Ketmang. Iltimos. Bas qil. Kechroq seni olib ketaman. Bo'ptimi? Ketmang, oyi. Faqat bir kunga. Ha, bo'pti. Shu yerda seni kutib turaman. Dars tugashi bilan kelasan. Bo'ptimi? Endi bora qol. Band orqaga. Juda g'alati bo'lganda xotiralarimizni nazorat qila olmaymiz. Masalan, tug'ilgan paytimni eslay olmayman. Birinchi Diwali bayramini ham yoki birinchi yegan shirinligimni. Lekin dunyodagi eng mayin ovozni eshitganim yodimda. Buni hech qachon unutmayman. Bu yerga o'tir. Shunday chiroyli chehra. Dunyoda undan-da go'zalini ko'rmagandim. Nega baqrayib turibsan? O'tirasanmi yo'qmi? Oyog'inga nima bo'lgan? Hech nima, oyoqlarim soppa-soq. Qayerda yashaysan? O'zimni uyimda. Nima, ahmoqmisan? Yo'q, mutlaqo oddiyman. Uni jilmayishi qalbimni eritib yuborardi. Isming nima? Lol sing chatqa. Men ismim Rupa. Rupa de Souza. O'sha kundan buyon do'stmiz. Rupa ham Karolida yashardi. Oyimdan boshqa hech kim men bilan bu qadar ko'p gaplashmagandi. Rupa bilan doim birga edik. Xuddi non va sariyog'dek.
तुमको पहली बार मैंने देखा बार बार फिर से देखा देख के भी दिल नहीं भरा मैं की करा तुमसे करके मीठी मीठी बातें जाग के गुजारूं रातें बावला हुआ हूं इस तरह मैं की करा मुझको बाकी दुनिया से सारी लगती सिर्फ तुम हो प्यारी ओ मुझे पसंद इस तरह मैं की करा Rupa g'aroyib afsungar edi. U osmondan samolyotni olib, cho'ntagiga solib qo'ya olardi. U menga daraxtga chiqishni o'rgatdi. Men esa unga pastga qarab osilib turishni. U ingliz tilida o'qishni o'rgatdi. Men esa pashani tutishni. बाकी दुनिया से सारी लगती सिर्फ तुम हो प्यारी हो मुझे पसंद इस तरह मैं की करा बस दे बस shunchaki daraxtda jim o'tirardik yulduzlar ko'rinishini kutardik uyga ketdikmi qorong'u tushdi Yana ozgina o'tiraylik. Bo'pti. Negadir Rupa hech uyiga qaytishni xohlamasdi. Bir kuni onam qishlog'imizdagi birini televizorini sotib oldi. Hamma uni ko'rish uchun uyga to'plandi. Rupa, menga turmushga chiqasanmi? Hindiston jahon kubogida yutdi. Qoyil! Hindiston yutdi. Hindiston yutdi. Hindiston yutdi. Eng yaqin do'stim edi. Yagona do'stim edi. Rupa. Rupa? Voy, xolamni ismi ham Rupa edi. Meni xolamni ismi Manjit. Oldin u Amritsorda yashagan. Imkoni bo'lishi bilan uni ko'rgani borardik. Bir kuni Amritsorga yetib, do stantsiya Amritsor. Я увидел там много марширующих солдат. Здравствуйте.
Tezroq, hamma joyini egallasin. Tezroq, tezroq, o't ochinglar. Yo, xudoyim. Yo, xudoyim, o'zingni asra. Yo, xudoyim. O'zing asra. Oyi. Lol, lol. Oğlum, men bilan yur. Yur. O'sha tunda chiroq o'chdi. Negaligini bilmayman. U 4-5 kun yonmay turdi. Keyin bir necha kun ichida ko'plab portlashlar bo'ldi. Yer qatrayotgandek tuyulardi, xuddi zilziladek. Oyim juda xafa edi. Ko'chaga chiqma. Nega? Tashqarida bezgak epidemiyasi. Chiqa ko'rma. O'sha paytda Amritsorda umuman ko'chaga chiqmadik. O'g'lim, xolang haliyam Amritsarda yashaydimi? Yo'q, sohib. U o'shandan keyin Dehliga ko'chib ketgan. Birinchi marta Dehliga aynan uni uyiga borgandim. Xolavachcham va uni do'stlari bilan o'ynashni yaxshi ko'rardim. Ular filmdagi qo'shiqlarga raqsga tushardi. Qara qara. Ana bu ahmoq raqsga tushyapti. Qara qara, tentakni o'zginasi-yu. Do'stlardan biriga harakatlarim yoqdi. Hey, nega to'xtab qolding? Yaxshi raqsga tushding. Yana takrorlachi. Unga sevimli harakatlarimni o'rgatdim. Shundan keyin u juda mashhur aktyorga aylandi. Uni ko'plab filmlarini ko'rganman. Hayotda hammasi bo'ladi. Ertaga keladimi, yo'qmi? Seni yoningdaman, o'g'irlanmagan kelin. Kim? Shohruxxonmi? Ha, Shohruxxon. Juda kelishgan yigit edi. U Dehlidan. U yerda bo'lganmisiz? Yo'q, Dehlida bo'lmaganman. Bugun shaharni aylanib chiqqanman. Xolam uni hamma joyini ko'rsatdi. Bu vazirning qarorgohi. Indira Gandhi shu yerda yashaydi. Uni unut. Bu yoqqa qara. Jilmay. Kutilmaganda yana otishma ovozini eshitdim. Indira Gandhi, jahondagi eng yirik demokratiyaning yetakchisi bugun hayotdan ko'z yumdi. Uni ikki tansoqchisi o'ldirdi. Bu iyun oyida ularni ibodatxonasiga bosqin uchun qasos olgan sikxlar edi. O'sha kuni uyiga ketish uchun vokzalga bordik. Kutilmaganda olomon rikshamiz tomon kelayotganini ko'rdik. Yo, xudoyim, yo, xudoyim. Singlim, o'g'lingni olib qoch. Lol, tezda rikshadan tush, bo'la qol. Ular nega bizdan jahli chiqqanini bilmayman. Axir ularni hatto tanimasdik ham. Tush, dedim. Tush. Tezroq tush. O'tiring.
Qani o'ldiring. Nima qilyapsizlar? Qo'ying. Menga uni o'ldiring. Onam bilan yugurdik. Qo'shdik. O yerdan yo'qoling. Bu yoqqa o'g'lim. Yugur. Hamma sikhlarni o'ldiring. Tezroq. Tutinglar uni, tutinglar. Lal bu yoqqa. O'tir bolam, o'tir. Aqlli o'g'lim, jim o'tir. Jim o'tir bolam. Jim. Ablahni tutinglar. O'ldiring, hammasini o'ldiring. Vahiy guru, meni kechiring. Meni kechiring. Günahım için geçireyim. Belki ularga uzun saçlarım yokmagandir. Aynen çünkü oyim ularni qirtishladi. Hindiston büyük yetakchisidan ayrilganidan motamda Indira Gandhidan oyim o'sha kuni eshitgan tovushlar otishmaligini aytdi. Bosh vazirimizga o'q uzishgan. Rajiv Gandhi onasining o'limidan azobda. Millat o'ziga kelishi qiyin bo'ladi. Rajiv voris rolini zimmasiga oladi. Bu dahshatli davr edi. O'shanda men ham Dehlida edim. Yoningizda o'tirganimni bir mo'jiza deyish mumkin. Tushunyapsizmi? Aytgancha, onam hayot mo'jizalarga to'la deb doim aytardi. Ayrim odamlar bunga ishonmaydi. Lekin ishonavering, mo'jiza har kuni ro'y beradi. Hey, tentak! Unga tosh otinglar! Ana shunday! Lol? Tur o'rningdan. Latimadimi? Nima qilyapsiz? Nega tosh otyapsiz? Biz o'ynayapmiz. Lol, yugur. Yugur. U qayoqqa ketyapti? Ketdik ortidan. Qochib ketyapti-yu bizdan. Yugur olaman deb o'ylayapsanmi? Lol, yugur. Shamol tezligida yugiraman desam, albatta ishonmaysiz. O'sha kundan buyon faqat yugurib kelganman.
Bir kuni Rupa maktabga kelmadi. Shunga men uyiga chopib bordim. Ey, menga 10 rupiya ber. Menda pul yo'q. Borligini bilaman-ku. Pul yo'q dedim sizga axir. Bor. Qani tezda chiqar. Pul qayerda? Qayerda? Lol, senda 10 rupiya bormi? Bor pulimni sovurdingiz axir. Dadamga pul kerak. Pulim borligini bilaman-ku. Qayerda ular? Javob ber. Rupani maktabga to'ladim. Tupurdim. Ber dedim. Ber, tezroq ber. Bermayman. Ey xudoyim, boyib ketay. Ey xudoyim, boyib ketay. Ey xudoyim, boyib ketay. Ey xudoyim, iltimos, rupa boyib ketsin. Ey xudoyim, iltimos, rupa boyib ketsin. Ey xudoyim. O'sha kuni Xudo uni pulini ko'paytirmadi. Lekin boshqa mo'jiza ro'y berdi. Rupani onasi Nasroniy bilan qochib ketgandi. Shu bois Rupani buvisi undan yuz o'girdi. Rupani onasini eri o'ldirgach, politsiya Rupani buvisini oldiga olib keldi. Uni buvisi kim bo'lganini topingchi. Xo'jalikdagi yordamchimiz Xubi edi. Axir aytgandim-ku, mo'jizalar ro'y beradi. Rupa uyimizda yashay boshladi. Bundan baxtiyor edim. Lekin Rupa yig'lashda davom etardi. Ba'zida tunlari yomon tush ko'rardi. Shunda u kelib yonimda uxlardi. Ulg'ayganimizdan keyin oyim Rupa va meni Dehlidagi kollejga jo'natdi. Advaniyni qo'llab-quvvatlang. Ko'chadan ulkan arava o'tardi. Olomon to'plandi. Biz ham tomosha qilish uchun bordik. Advaniy jini qo'llab-quvvatlang. Lal Krishna Advaniy sohib aravalarda o'z kompaniyasini boshlamoqda. Bilasmiyam, Lal? Rostanmi? Lal Krishna Advaniy. Hatto Dehlida ham Rupa bilan birga edik. Xuddi saryog' va nondek. Uni ushlanglar. Hoy, nima qilyapsan? Qishlog'imizdagi o'sha bezorlar ham kollejimizda o'qirdi. Nega to'shatyapsan? Yugurlar. Ey, u qochib ketyapti. Mashinani o't oldi. Tezroq ketdik. Ortidan, olg'a. Ortidan. Yugurlar. Uzoqqa ketyapsanmi? Ey yigitcha, nega bizdan qochyapsan? Deyarli yetib olding. Ey yo, u yana qochib ketdi. Qiziqqa, diqqat. O odam mı ya raketa mı? Bu kim? Sohib, bu Lal Singh, aqli zaif. Tentak mı ya yok, tezkorligi aniq. Uni olib kelinglar. Hurmatli tomoshabinlar, institutlar aro yugurish musobaqasiga xush kelibsiz.
Sporchilar, marhamat, chiziqqa. Lal Singh, Lal Singh, Lal Singh, Lal Singh, Lal Singh, Lal Singh, Lal Singh. Diqqat. U nega turibdi? Yugur Lal, yugur. Yugur, yugur Lal, yugur. Yugur Lal, yugur. Yugur, yugur. Ana bola qol Lal, yugur. Lal, yugur, yugur. Nega to'xtamayapti? Lal! Yugurish jonu dilim edi. Biroz yugurdim u shoh supaga chiqarishdi. Keyin qo'limga gul tutqazishdi. 100 metrga yugurish musobaqasiga xush kelibsiz. Lal Singh, Lal Singh, Lal Singh, Lal Singh. Lal o'q ovozini eshitishing bilan yugur, to'xtamay yigitcha. Omad, olg'a. Diqqat. Yugur Lal, yugur. Yugur Lal, yugur Lal, yugur. Yugur Lal, yugur Lal, yugur. Yugur Lal, yugur. Hoy, to'xta, to'xta, to'xta. Qayoqqa ketyapsan, to'xta. To'xta dedim, musobaqada yutib bo'lding. To'xta, yaramas to'xta. Kollejda milliy kadetlar korpusiga a'zo bo'ldim. Har yili paradda qatnashib keldim. Rupa esa qandaydir yurish tanlovida ishtirok etdi. Kutilmaganda universitet ta'tilga yopildi. Mandel yo'qolsin. Mandel komissiyasi yo'qolsin. Vishvanat iste'foga chiq, iste'foga. Kecha nima haqda gaplashganimiz yodingdami? Yodingda bo'lsa kerak. Nima? Salom. Salom. Lal, menga shirinlik olib kelasanmi? Albatta. Nima deyotgandim? Rahmat. Rupa shirinlikni yaxshi ko'rardi. Men esa Rupani yaxshi ko'rardim. Bugun emas, ertaga. Rupa va'dangni buzyapsan. Ertaga. Iltimos, bugun boraylik. Yo'q, bugun emas. Ertaga bora qolaylik. Vada beraman. Rupa! Nima qilyapsan? Yo'qol! Ey, bu kim o'zi? Ahmoq o'xshayapti. Ahmoq emas, meni do'stim. U biroz haligindek kechir. U bilan qolaver, xo'pmi? Men esa ketdim. Gari! Shoshma! Shoshma! Nima qilib qo'yding? Nega uni urasan? Axir, xiralik qilayotgandi. Sen noto'g'ri tushunibsan. U juda boyligini bilasanmi o'zi? Qay darajada boy? Rupa, shirinlik. Choy olib kelmabsan-da. To'g'ri aytding. Lal. Rupa. Menga turmushga chiqasanmi? Lal, Mumbayga bormoqchiman. Model bo'lmoqchiman. Keyin esa aktrisa. Mashhur va juda boy ayolga aylanaman. Sen rejalaring qanday?
Oyim armiyaga borishim kerak dedi. Lekin men o'ldirishni xohlamayman. Demak, Rupa Mumbayga ketdimi? Savolingga ham javob bermadimi? Voy, kechirasiz. Bu meni bekatim. Ketishim kerak. Xayr, aka. Men o'sha paytda kollejda o'qiganman. Bular yodimda. Ta'tillarimiz juda ko'p edi. Ha, ta'til bo'lmaganda mamlakatda bezgak tarqalardi. Bezgak? Ha, shunday. Mumbayda yirik tartibsizliklar. Bunga esa Ayodhadagi Babri masjidining vayron qilinishi sabab bo'ldi. Jarohatlanganlar ko'pligi haqida xabar qilishmoqda. Bugun hukumat komendantlik soatini joriy qildi. Tartibsizliklar oqibati butun mamlakatda sezilmoqda. Bugun komendantlik soati. Lal Singh chatda. Alo. Lal. Oyi. O'g'lim, xonangdan chiqa ko'rma. Bir haftaga. Nima bo'ldi, oyi? Hozir yana bezgak tarqalyapti. Voy. Bo'pti. Lal, nega bugun mashg'ulotga kelmading? Sohib, men chiqa olmayman. Mamlakatda bezgak tarqalyapti. Bezgak? U tentak, sohib. Bugun Mumbayda bir necha portlashlar ro'y berdi. Dastlabki bomba 13:30 da Mumbai fond birjasida portladi. Oxirgi portlash esa Airport Santor mehmonxonasida qayd etildi. Portlashlardan tashqari Lal Singh chatda. Lal? Oyi. O'g'lim, bir hafta xonangdan chiqma. Nima bo'ldi, oyi? Mamlakatda yana bezgak tarqala boshladi. Voy, bo'pti. Lal, eshikni och, bugun musobaqang bor. Sohib, men chiqolmayman. Yana bezgak tarqalyapti. Bugun milliy chempionat, eshikni och. Yo'q, sohib, oyim chiqma deb tayinladi. O, bilan gaplash. Axir tentak deb aytdim-ku. Jim bo'l. Aytgancha, kollejni tamomlash bu qadar osonligini bilmasdim. Yillar juda tez o'tdi. Bakalavriat bitiruvchisi Lal Singh Chatha. O'g'lim. Oyim oilamizdagi har bir erkak armiyada xizmat qilgan derdi. Shunga xizmatga borishim tabiiy edi. Salomatmisiz, sohib? Men ismim Lal Singh Chatda. Nega baqiryapsan, otar? Otar. Bu yer band. Bunus ham orqaga o't. Men qo'rqa boshladim. Harbiydagi birinchi kunimda yo'q qo'pollik qilishdi. Bu yerda hatto do'stim ham yo'q edi. Shu yerga o'tir. Ha? Ichki kiyiming bormi? Bor. Qanaqasidan? Uzunimi yo oddiysimi? Bilmadim, og'ayni. Oyim olib berganini kiyganman. Erkak kishi uchun ichki kiyim juda muhim. Bolalikdan ularni o'zim tanlayman. Bobom bu sohada mutaxassis edi. Ismim Balaraju. Baji palendamman, lekin hamma Bala deb chaqiradi. Meni ismim Lal Singh Chatda, Patxantkoddagi karol edimman. Hamma meni Lal deb chaqiradi. Tushunarli. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Balani oilasi ichki kiyim ishlab chiqarardi. Uni bobosi ozodlik uchun kurashayotganlarga kiyim tikkan.
uni katta bobosi britaniyaliklarga xizmat qilgan. Uning eng katta bobosi esa shohlar, maharaja va navoblar uchun ichki kiyim tikkan. U ichki kiyim haqida hamma narsani bilardi. Ichki kiyimlar haqida hamma ma'lumotni bilaman. Armiyadan keyin ularni sotish bo'yicha o'z biznesimni ochaman. Lal Singh chata. Ha janob. Burching nimadan iborat? Buyruqlaringizni bajarishdan janob. Yaramas ablah. Daxosan-ku. Daxo. Lal daxoligingni bilasanmi? Yo'q janob, hozir bildim. Jetasas. Buni eshitdingizmi? Bu ajoyib gapni aytdi. Buyruqlarimni bajarishingiz shart. Maktabda arang o'qirdim. Lekin armiyada hammasi oson o'tdi. Bir nechta narsani yodlab qolib, choyshablarni to'g'irlashim, tik turishim va savolga javob berishim kerak edi. Xuddi shunday janob. Oyna. Kimi noto'g'ri tikilgan? Ha? Mana qara. Bu yeri ortiqcha, bu yeri tor. Bunga qara, ha? Tekis turganini ko'ryapsanmi? Ortiq cho'zilmayapti. Juda ham qulay. Ha. Bunis ham noto'g'ri tikilgan, ha. Keling, nima yey? Berib oling. Dedushka shilih. Krasivi. Qishlog'imda hamma erkaklar bobom tikkan kiyimlarda yuradi. Tushunyapsanmi? Hamma. Avtomat tayyor, janob. Nima? Yo, xudoyim. Rekordni yangilading. Avtomatni qay tariqa yig'ding? Uni tezda yig' dedingiz. Voy yaramas. Sen daho, sen daho. Yana yig', yana yig'. Xo'p, janob. Daho. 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 Ha. Oldin aytganimdek, bozorda ichki kiyim uchun yangi matolar chiqqan. Haligi uzoq xizmat qiladiganini topaman men. Shunda biznes yaxshi ketadi. Og'ayna, javob ber. Ichki kiyimsiz yuradigan erkakni hech uchratganmisan? Hech narsasi yo'q uysiz qashshoqda ham ular bor. To'g'rimi? Yaxshi ichki kiyimsiz hayoting qulay bo'lmaydi. Qandayini tanlasang, hayoting ham shunday bo'ladi. Men ularni hamma turdagisini tikaman. Bittasi qishda kiyiladigan, bittasi esa yozda kiyiladigan. Bittasi sport, boshqasi uyqu uchun. Yana hashamatlisini ham tikaman. Xohlasang, senga o'rgatib qo'yaman. Bo'pti. Bala ichki kiyimni tikishni o'rgatdi. Unga o'zimni birinchi maykamni tikib berdim. Ikkinchisini esa qo'mondonimizga. Daho sanni. Maykalarim juda mashhur bo'lib ketdi. Hatto ta'til berishganida ham ularni tikdim. Tezda televizorni yoqing, go'zallikdan lov bo'lyapti. Demak, ikkinchi o'rinni Kolumbiya qo'lga kiritdi. Hindistonlik Shushmita Sen 1994 yilgi tanlovning mutlaq g'olibasiga aylandi. Shushmita Senni tabriklaymiz. U 1994 yili dunyodagi eng go'zal ayol deb topildi. An'anamizga ko'ra, sahna bo'ylab yurishingiz kerak bo'ladi. Marhamat. Armiyadagi har bir yigitni tunlari bedor o'tadi. Rupani juda sog'inardim. Mumbayga ketganidan buyon u haqda eshitmagandim. La.
Bunga bir qara. Ikki axloqsiz odam va ilon. Jilmayib turishini qara. Gazetada Rupa muammoga yo'liqqani yozilgandi. Odamlarga uni ayrim suratlari yoqmaganga o'xshaydi. Shunga politsiya uni qamab qo'ydi. Undan juda xavotirlandim. Ta'tilga chiqib Mumbayga yo'l oldim. Rupa de Souza, uyat, uyat. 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 Rupa. Ey axloqsiz. Kiyimlarni yoqtirmasang men bilan yur. Hey, nega urding? Nega uni uryapsan? Nega bunday fotosessiyaga rozi bo'ldingiz? Lol. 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 Shoshma. Lol. Lol. O'zi nega mushlashding? Doim meni qutqara olmaysan. O'sha ablaq sen haqingda yomon gapirdi. Nima qildi? Meni ko'pchilik haqoratlayapti. Ularni nechtasidan qutqarasan? Hammasidan. Hammasidan? Ha, Rupa. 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 Menga turmushga chiqasanmi? Nikoh nimaligini bilasanmi o'zi? Bilaman. Bir-birimizga o'xshamaymiz, Lal. Men oddiy hayotni xohlamayman. Cho'qqini zabt etmoqchiman. Ko'p pul topaman. Faqat nimadan boshlashni bilmayman, xolos. Sen menga yoqasan, Lal. Lekin birga yasholmaymiz. Endi ketishim kerak. Bir necha kundan keyin boshqa yerga o'tkazishadi. Qayergaligini bilmayman. Yaxshilab quloq sol. Qahramonlik qilma. Xavf-xatar yuzaga kelsa, shunchaki qoch. Tushundingmi? Tushundingmi? Rupa, senga har kuni xat yozaman. Ketdik. Rupa shu tariqa ketdi. Abbos og'a. Bu Rupa. U haqda aytgandim. Aktrisa bo'lmoqchi.
bala bilan xizmatni 1995-yili tugatdik. Bir yil o'tib esa u uylandi. Men esa Rupani 4 yil ko'rmadim. Uyini sog'indingmi? Men ham. Oila. Betra, Bavani, Bono. Jajib bala. Jajib bala. Senga bir savolni bermoqchi bo'lib yuribman. Maylimi? Mayli. Biznes hamkorim bo'lasanmi? Hammasini o'ylab qo'ydim. Xizmatdan keyin ichki kiyim tikish bo'yicha biznesni boshlaymiz. Menda puxta reja bor. Mana. Ishlab chiqarish senda, marketing menda. Atigi 100 ming rupiya kerak. 3ta tikuv mashinasi 30 ming bo'ladi. Bittasida sen, qolganida tikuvchilar. Kuniga 20 ta tikasan. Tikuvchilar esa 10 tadan. Oyiga 1000 ta chiqadi, to'g'rimi? Ha, keyingi oydan 800 tasini tezda sotib yuboramiz. Tushunyapsanmi? Ha? 3 oydan keyin esa biz daromadga kirib bo'lamiz. Ha? Ha, xo'sh. Rejamga nima deysan? Ajoyib. Demak, hamkorim bo'lasanmi? Bo'laman. Rostdanmi? Ertasi kuni bizni topshiriqqa jo'natishdi. Kargil shahriga. Kapitan hududimizga dushman kirganini, ularni yo'q qilishimiz kerakligini aytdi. Не хочешь никого убивать, да? Я тоже. Мы с тобой очень похожи. Идеальная парочка. Как трусы и майка. Братья навеки. Махалли чопонлар, олты душман аскары худудымызды кыстырма койганына айтышты. O'sha cho'ponlar bizga yo'l boshchi bo'ldi. Bobolarim haqida o'yladim. Ular ham shunday janglarda ishtirok etgandir. Ana, yuqorida. Babu Oskar 1, chap tomondagi qoyaga boring. Babu Oskar 2, sizlar 10 ga. Kapitan 6 kishidan iborat 2 guruhni bizni pana qilish uchun 10 va chapga jo'natdi. Markazda esa hujum guruhi joylashdi. Bala bilan men aynan unda edik. Toshlarni ortidan asta yuqoriga ko'tarilardik. Shoshma. Bu ablaqlar yaqinroq kelsin.
o'shanda düşman 6 kişi emas, bundan ancha ko'pligini bilmasdik. O't aç! Asker yaralandı! Oklardan ibaret yomg'ir. O't aç! Ablaqlarni o'qqa tuting! Lanatlar mana senga! Jinursan, butun boshli batalyon-ku. Tutun chiqaruvchi granata. Yigitlar hamma granatasini otsin. Ha, janob. Bosforga ayt 39-28 nuqtasiga o't ochishni boshlasin. 5 daqiqadan keyin. Xuddi shunday. Tango birinchi, tango bir. Qabul. O't ochishni boshlaymiz. 39-28 nuqtasi tomon 5 daqiqadan keyin o't oching. Tushundim. 39-28 nuqtasiga 5 daqiqadan keyin. Hamma guruhlarga chekinamiz. Hamma guruhlarga chekinamiz hoziroq. 5 daqiqadan keyin Bosfor 39-28 nuqtasiga o't ochishadi. O't ochilgandan keyin yana hujum qilamiz. Bu cho'qqini bugun zabt etamiz albatta yigitlar. Qani olg'a. Lol. Ular chekinyapti. Ular chekinyapti. Ammo ortimdan. Mana qilinglar. Yaralanmadıyım. Lat yemadıyım. Bola qol, lal, dura qol. Ketamiz. 5 daqiqadan keyin o't ochishadi. Tezda o'rningdan tur. Yugurdik. Lal! Lal! Yugur! Lal! Yugur! Men yugurdim. Rupa aytganidek tez yugurdim. Shu qadar tez yugurdimki, ma'lum vaqt o'tgach yolg'izligimni tushunib qoldim. Bala. Bala qayoqda ekanini bilmasdim. Uni topish uchun ortimga qaytdim. Bala. Har safar balani izlab borganimda askarlar yordam so'rardi. Yaralangan askarda o'sha bobolarimni ko'rardim. Shunday urushlarni biridan ular qaytmagandi. Ya.
qayoqqa ketyapsan? Bala, bala. Aqldan oz deyma. Kim balani ko'rdi? Hozir o't ochishlar mumkin. Toqqa chiqish xavfli. Bala, bala. O'g'ayni. Bala. Lal. Bu nima? O. O'g'ayni, jiddiy yaralanibsan. Hey, shoshma. Hozir seni qutqaraman. Hozir. Bala juda og'ir yaralangandi. Uni ko'tarib yugurib ketdim. Keyin kutilmaganda meni ari chaqdi. Qo'rqma, sog'ayib ketasan. Брат. Ну так, Лал. Лал. Я хочу домой. Хочу к своей матери. Бала! Бала! Брат! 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 Бала! Эй! Бала! Брат! Faqat uyga qaytib biznesini boshlashni xohlardi. Lekin u Kargilda qurbon bo'ldi. Urush bir necha kundan keyin tugadi. G'alabamizni hamma nishonlardi. Lekin bola haqida o'ylashdan to'xtamadim. Amaki, o'shanda o'q otishdimi? Ari chaqdi dedingiz-ku? O'q tekkanmidi sizga? Ha. O'q qayerga tegdi? Belimga. Ko'rsatay. Yo'q, kerak emas. Benimdan yaralanishning birdan bir yaxshi jihati kulfi edi. Kuniga 18 ta kulfi yerdaman. Salom, men Lalman. Lal Singh chatda. Salom, Muhammad Paji. Kulfi. Kulfi, Muhammad Paji. Ola qal. Banu Chanda, Raman Kumar, Satyajit Panda, Marinak Banerji, Kulvinder Bakshish, Manuch Moyli, Kemant Pandev, Shahid Hussein, Lal Singh Chadda. Lal Singh Chadda. Chadda.
Hamma xatlarim ortga qaytdi. Rupa uzoq vaqt uyda bo'lmagan. Bo'pti, Ruhit, kelishdik. Shvetsariyada tasvirga olamiz. Bo'pti, xayr. Xo'jayin, xushxabar. Ruhit Kumar bilan keyingi oyga kelishdik. Tabriklayman, oldik. Oldik. Abbosga kim ham yo'q deya olardi? Shu film qahramonman, to'g'rimi? Meni qahramonimmisan yoki Ruhitni? Javob ber. Xo'sh. Abbosni suli boshqachada, fojiami yo hajviya? Albatta seni qahramonimman. Ha, mana bu haqiqiy muhabbat. Bor, ichimlik olib kel. Bir gapni aytaymi? Hozir Priya ancha mashhur. Ha, Priya mos tushadi. Qo'ng'iroq qil. O'sha Muhammadni birortangiz ko'rdingizmi? Tongdan buyon yo'q. Biror nima bo'lgan? Uni yozuvlarini topolmayapman. U bergan ma'lumotlar noto'g'ri. Endi g'oyib bo'ldi. Lala, sen kimni qutqarding? Ha, janob. Ha? Lal Singh chatda. Seni qo'mondan chaqiryapti. Lal Singh chatda. 5 kishini qutqarganing uchun Verchakra medalini topshirishadi. Dehliga borishing kerak. Xo'p bo'ladi, janob. Aytgancha, sog'lig'ing qalay, yaxshimi? Ba'zida og'riyapti, janob. Yaralanganingdan keyin tibbiy toifang pasaytirildi. Shunga endi urushda qatnasha olmaysan. Xohlasang, sog'lig'ing tufayli armiyadan ketishing mumkin. Buni ma'qullayman. Ungacha esa atletikachilarimiz jamoasida murabbiy yordamchisi bo'lasan. Xo'p, janob. Juda soz o'g'lim. Mamlakat sendan faxrlanadi. Rahmat, janob. Kuppa kunduzi o'qlar yomg'iri ostida o'z hayotini o'ylamay Lal Singh chatda 5 kishini qutqara oldi. Hindiston armiyasi bu jasoratni olqishlaydi. Lal Singh chatda. Bu meni o'g'lim. Boboying bugun sendan g'ururlangan bo'lardi. Lal, endi nima qilmoqchisan? Bu yerdan Manjit xolamning uyiga ketaman. Ertadan yana safga qaytaman. U yog'ini esa bilmayman. Lal, armiyadan ket, uyga qayt bo'lam. Uyga qayt endi. Bo'pti. Mayli. Yetib olishing bilan qo'ng'iroq qil, xo'pmi? Yaratganni o'zi asrasin. Xayr. O'zingni ehtiyot qil. Rupa. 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 Og'ayni, qayoqqa ketyapsan? Og'ayni, eshityapsanmi? Rupa. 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 Rupa! Rupa!
Hamma shu yerdami? Ha, sizni kutishyapti. Marhamat. Rahmat. Hey, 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 Pascal, Pascal. Lal! Lal! Lal bo'ldi qil. Lal! Lal bo'ldi qil. Lal! Hey, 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 xo'jayin, u armiyadan muammo chiqadi. U kim? Bolalikdagi do'stim. U asabiylashgan, shunga kimligini bilmasdi. Uni tinch qo'y. U seni urmasligi kerak. Jim bo'l, Lal. Hech nimani bilmaysan. Bu yerdan ketdik. Seni urmasligi kerak. Lal, jim bo'l. Azizim, ketdik. Unga e'tibor qilma, xo'pmi? Omading chopdi, yigitcha. Armiyamizni hurmat qilaman. Ketdik, azizim. Sohib, yaxshimisiz? Nima bo'ldi? Hozir emas. Shuncha vaqt o'tib qolayniki kelding. Lekin biror nima demading. Hammasi joyidamish qilib. Alo. Bo'lishi mumkin emas, Rupa. Shuncha yil o'tib, a? Ha, Lal shu yerda. U bilan gaplashasanmi? Alo. Lal. U do'stlari bilan ketdi. Tongda qaytadi. Hindiston darvozasi oldida ko'rishamizmi? Bo'pti. Albatta. U xavfliligini bilasanmi? Uni urmasliging kerak edi. U seni urmasligi kerak edi. U menga g'amxo'rlik qiladi. Keyingi filmida men qahramon bo'laman. Hozir shunchaki biroz asabiy. Seni hech qachon xafa qilmasdim. Bilaman, Lal. Seni qalliging bo'lmoqchi edim. Ko'rinishing yaxshi. Kiyiming yarashibdi. Kelishgan yigitsan. Shuncha yil o'tib, sen bilan Dehlida sayr qilyapmiz. Xursandman. Men ham. Butun tun sayr qildik. Men va Rupa. Gapirishdan to'xtamadik. U ajoyib filmlarda suratga tushgani haqida, butun dunyoni ko'rgani, taniqli odamlar bilan tanishganini aytdi. Uni hamma hurmat qilardi. Juda baxtiyorligini aytdi. Hayotidan zavq olardi. U baxtli hayot kechirardi. Hame jo saath laegi phir na aisi raat aayegi yun hame jo saath laegi nazdeek se
रात भर देख लूं मैं तुम्हें जाने न दूं इस दफा रोक लूं मैं तुम्हें तुम सामने सच में हो या कोई ख्वाब है खुद पे नहीं है यकीन पूछ लूं मैं तुम्हें फिर जुबां पे एक मर्तबा आज दिल की बात आएगी फिर ना ऐसी रात आएगी यूं हमें जो साथ लाएगी Kaçım gerek. Bugün Dubai'ye gidemiz. Dubai'ye barışın gerekmez. Onda kayıp kubarey. Üyünge kayıt. Nege menge mehribansan Lal? Çünkü sen meni rupamsan. Doim sen rupang bo'lib qolaman. Jane na du is dafa rok lu main tumhe Keyin Rupa yana hayotimdan ketdi. Men esa armiyaga qaytdim. Armiyada bir yil atletikachilar jamoasi bilan butun dunyoni aylanib chiqdim. Hukumating senga medal berdimi? Ha? Meni qutqarganing uchunmi? Muhammad Paji. Hukumating sendek ofitser va noshudga medal topshirdimi? Ha, paji. Endi hukumatni puliga dunyo kezyapsanmi? Shunday. Qanday yaxshi hukumat? Ishlaring yaxshimi, Muhammad paji? Hali ham nogironman. Kutilmaganda xalaskorimni ko'rib, uni la'natlamoqchi bo'ldim. Ko'zlariga boqib, haqorat qilmoqchiman. Muhammad Paji mo'jaz xonada yashardi. Uy ishlashi uchun aeroportdagi telefon tarmog'iga xomiy biriktirilgandi. U odamlar oldida meni so'kib haqorat qilishni noo'rin deb topdi. Shunga meni uyiga taklif qildi. Baji, shu yerda yashaysanmi? Mumbaydami? Uyga qaytishga ko'p urindim. Juda ko'p. Ablahlar hatto murdalardan yuz o'girishgan. Tirikni qanday qabul qilsin? Nega? Foydasiz bo'lib qoldim. Diqqat qiling. Yaratganning o'zi jannatda har biringizga har bir erkakka 70 tadan bur qizlarni tayyorlab qo'ygan. Ularning go'zalligidan har qanday odam lol qolishi aniq. Gapimga ishonavering. Yaratganning kalimasi bor.
onu o'zicha talqin qilayotganlar ham. Bizdek ahmoqlar xudoni unutib tushkunlikka tushadi. Kimligimni bilarmiding? Qutqarayotganingda. Javob ber. Kimligimni bilarmiding? Yo'q. Düşmaning edim Ovsar. Senlarni o'ldirish uchun kelgandim. Martlarcha halok bo'lmoqchi edim. Lekin yovuz qismatga qara. Düşmanım beni ko'tarib olib ketdi. Oyoqsiz tanamni qutqarishga urindi. Lal, menga ichimlik olib kel. Bu yaxshi reja emasmi? Bala, men ishlab chiqarish bilan, u marketing bilan shug'ullanishini aytdi. Lekin u endi yo'q. Shunga har ikki vazifani o'zim bajaraman. Sen biznesni boshlaysanmi? Ichki kiyimlarmi? Ishlab chiqarish va marketing? Ha, Kargilda Balaga va'da berganman. Axir hamkor edik. Tanishib qo'yinglar. Lalsing Chatta. Lalsing Chatta sohib. Millioner Lalsing Chatta. Biznesmen Lalsing Chatta. Biznesini boshlamay turib, marketing bo'yicha menejeri o'lib ketgan. Ey xudoyim. Lal, agar ishni boshlasang, marketing menejeri men bo'laman. Bu ajoyib-ku. Voy o'saray. Biznesmen bo'lgan kuning futbol o'ynashni boshlayman, deyapman. Do'stlarim, yangi yil umidlarni keltiradi. Hayotni yangitdan boshlash uchun imkoniyatni. Ha, yashasin. Imkoniyatingga tupurdim. Kelinglar mening ortimdan. 10 9 8 7 6 5 4 Bu shokning ichida kutilmaganda Rupani esladim. O'ylashni boshladim. Juda qiziq. U yangi yilni qay tariqa kutyapti? Dubayga bormasliging kerak. Unda qayoqqa boray? Uyinga qayt. Nega menga mehribonsan, Lal? Chunki sen meni rupamsan. Mi? Yangi yil bilan. Yangi yil bilan, Muhammad Paji. Yangi yil bilan. Armiyadan ketgach, uyga qaytdim. Oyim juda baxtiyor edi. Lal. Albatta, men ham. Lal, meni o'g'ilginam. Keyinroq balani oilasini ko'rishim kerakligini tushundim.
Shu bois Badipalenga yo'l oldim. Uni qishlog'iga. Yaqinlari bilan uchrashdim. Uni tatayasi vafot etdi. Tatayasi? Bobosi. Onasini otasimi? Ha. Kiyim tikishni umuman bilmayman. Oyi, qarang. Juda chiroyli o'g'lim. Qishloq ahli bala sharafiga yodgorlik o'rnatibdi. Unga ehtirom ko'rsatish uchun bordim. Qara bala, seni yon daftaring. U hali ham menda. Men va'damni unutmadim. Boshlash uchun kerakli biroz mablag'im ham bor. Mana shunaqa. Qolganlarini oyim bilan kelishib qo'ydim. Bundan tashvishlanma. Aytgancha, korxonamiz qayerda bo'lishini bilasanmi? Rupan xonasida. Rupa va Muhammad Pajiga xat yozdim. Biznesimni boshlayapman dedim. Uchta tikuv mashinasini oldim. Tikish uchun matolarni va ikki tikuvchini yolladim. Kuniga 20 ta mahsulot tikardim. Ular esa 10 tadan. Hammasi bo'lib kuniga 40 ta chiqardi. Bir oyda mahsulot 1000dan ortib ketdi. Bala aynan shuni rejalashtirgandi. Bala juda aqlli odam edi. Barchasi u rejalashtirgandek bo'ldi. Bizga kiyim tikish juda yoqardi. Shunga to'xtamasdik. Biroq u oxirgi sahifada yozganlari ro'y bermadi. Negaligini bilmadim. Lekin biz oyiga 800 ta mahsulot sotolmadik. O'g'lim, men faqat qishloq xo'jaligini tushunaman. Ichki kiyim biznesini emas. Keyin bir kuni kim kelganini toping-chi. Rahmat. Muhammad Paji. Muhammad Paji. Muhammad Paji. Paji, qanday shamollar uchirdi? Tikuv mashinasida ishlamoqchiman. Lekin Paji, axir oyog'ing yo'q-ku. Bilaman, tentak. Menga xat yozding-ku. Balani ichki kiyimi juda ajoyib ekan. Biznesmenga aylanibsan. Ha. Marketing menejeri bo'lish uchun keldim. So'zimda turaman, Lal. Xo'sh, mahsulot qayerda? Birortasi sotildimi? 5 tasini sotdik. Ularni oyim sotib oldi. Menga. Muhammad Paji bir fikrni aytdi. Bittasini ol. Ikkinchisi bepulga aksiyasini boshladik. Shunga qaramay, mahsulotimizni sotib olishmadi. Shunda Paji bittasini ol, ikkitasi bepul dedi. Lekin baribir bundan ish chiqmadi. Shunda bitta ol, uchtasi bepul dedik. Ammo ishlarimiz yurishmagach, tikishni to'xtatib turishga qaror qildik. Ey xudoyim. Ha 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 ha
Kalemini ber. Kalemini ber dedim. Ya Xudoyim. Tezda kalem ber. Ayollarniki. Mahsulotga ayollarning nomini qo'yamiz. Buni qanday qilamiz? Axir bu erkaklarning mahsuloti. Erkaklar nimani xohlaydi, Lal? Erkaklar ayollarni xohlaydi. Yoz, birorta ayolning ismini yoz, Lal. Yoz. Balog'a, meni kechir. Ayollarni faqat bitta ismini bilardim. Dunyodagi eng go'zal ismni. Rupa. Bu boshqa gap, Lal. Mana endi ko'ramiz. Keyin haqiqatda mo'jiza ro'y berdi. Mahsulotimizni savdosi juda chaqqon bo'lib ketdi. Rupadan kiyimlar. Shu tariqa 3 ta tikuv mashinasi 9 taga aylandi. Keyin kengroq xonaga o'tdik. Keyin esa yanada kattaroqga. Bugun hamma yerda korxonalarimiz bor. Bosh qarorgoh esa Dehlida joylashgan. Jilmayinglar. Mahsulotimiz juda mashhur. U sizda ham bo'lsa kerak. Ha. Bir daqiqaga. Rupa korporatsiyasining sohibiman demoqchimisiz, ha? Ha. Juda soz. Xonim, ko'rdingizmi? Millionerni yonida o'tiribmiz. 2-chi tasnifdagi kondensionersiz vagonda, ya? Rupa korporatsiyasimiz. Safsata bos. Hikoya aytishni boplar ekansan, bolam. Juda chiroyli chiqdi. Rahmat. Muhammad Pajini suratini ko'rasizmi? Albatta. Ushlang. Menga ko'rsat. India Today'ni 1-chi sahifasidamiz. Qoyil. Menga ham ko'rsating. Bir necha yil oldin mukofot oldik. Yil tadbirkorlari. Muhammad kostyumda aqlli ko'rinadi. To'g'rimi? Rupa korporatsiyasi. Ha, Rupa korporatsiyasi. Rupa korporatsiyasini daromadini 2 qismga bo'ldim. Muhammad Baji meni ahmoq deydi. Lekin har yili daromadni bir qismi balani rafiqasiga beriladi. Chitra, 1000 rupiya kelibdimi? Qanaqa 1000 million yozilgan? Muhammad Baji meni daromadimni qandaydir sigirga tikibdi. U pullardan tashvishlanma deb aytdi. Muhammad Baji juda yaxshi odam. Onam, bola va Rupadan keyin u meni eng yaqin do'stim. Qo'poruvchilar Chatrapati Shivaji shoh bekatiga hujum qilishdi. Lashkar At-Toyiba qo'poruvchilari 60 soat davomida shaharda tartibsizliklar uyushtirmoqda. Otishma va portlashlar oqibatida shahar tahlikali vaziyatda. Ular 175 dan ortiq oddiy fuqarolarni o'ldirishdi. 300 dan ortiq odam esa og'ir yaralangan. Ismoil Xon politsiya tomonidan otib tashlandi. Raj Kumal Hasanni esa politsiyachilar qo'lga olishdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Hasan atigi 21 yoshda. Senga rahmat aytmadim. Qutqarganing uchun. Rahmat. Arzimaydi, paji. Lol.
Никогда не видел, как ты молишься. Никаких ритуалов. Ничего. Почему? Моя мама говорит, религия иногда вызывает малярию. Бог ведь живет внутри нас. Ойм на хальбе да, мен хальбем да, сен хальбинг да. Muhammad Baji, uyga qaytmaysanmi? Shuni o'ylayotgandim, Lal. Uyga qaytishim kerak. Bu yerda faqat dushmanlar yashaydi deyishdi. Kofirlar. Men seni uchratdim. O'ldirmoqchi ham bo'ldim. Sen meni qutqarding. Düşmanlar yurtu deb hisoblardim. Dostumga pand berdim. Bilasanmi, Lal? Bezgakka chalingandim. Meni undan qutqarding. Yurtimda odamlar haliyam bezgakdan azoblanyapti. Menga o'xshaganlarni miyasini aynitishyapti. Nafratlanishni o'rgatishyapti. Lal. Uyimga qaytib maktab ochmoqchiman. Bu yerda sendek do'stlar borligini o'rgatmoqchiman. Baji, senga xat yozaman. Rahmat, Lal. Rahmat. Bir kuni Muhammad Baji uyiga qaytib ketdi. Lekin ketishidan oldin Rupak korporatsiyasini boshqarish uchun ko'plab aqlli odamlarni yolladi. Xaliton janob. Bala va Rupadan keyin endi Muhammadni ham sog'ina boshladim. Alo. Sohib, men Bahadurman. Oyingizning sog'lig'i yomonlashdi. Tezda uyga yetib keling. Yanımga kel. O'tir. Lal. Nima bo'ldi, oyi? Hech nima, o'g'lim. Ketish fursati bo'ldi. Nega ketyapsiz? Chunki bu yerdagi vaqtim tugadi, Lal. Sen faqat qo'rqma, o'g'lim. Hammamiz bir kuni ketamiz. Bu mutlaqo tabiiy, noodatiy joyi yo'q. O'lim bu hayotning bir qismi. Aynan seni onang bo'lganimdan baxtiyorman, bolam. Lekin aynan shu yerda biz xayrlashamiz. Men yaxshi ona bo'lishga urindim. Qayerdadir to'g'ri yo'l tutdim.
Bazıda adaştım. Gitmeyin. Gitmeyin oyucan. Aslında hayat şirinlikke o'xshaydi lal. Qorning to'q bo'lsa ham qalbing yana so'rayveradi. O'zingni ehtiyot qil. Bolajonim. Oyim saratonga chalingandi. U payshanba kuni vafot etdi. Oyim shunday derdi. Yaratgan faqat o'zingga keraklisini olishingni xohlayapti. Qolganlarini esa atrofdagilarga tarqat. Shunga oyimni sharafiga shifoxonani qurdim. Uni oilaviy shifokorimiz boshqaradi. Bu yerda hamma bepul davolanadi. Oyim vafot etganidan keyin fermaga qaraydigan odam qolmadi. Yangi uy va biznesimga qaytsam, ishchilarning holi nima kechardi? Shunga ortimga qaytmadim. Qishloq xo'jaligi bilan shug'ullandim. Kunduzlari ish zeriktirmasdi. Lekin qosh qorayishi bilan Rupa haqidagi xotiralarim azob berardi. Uni oxirgi marta ko'rganimga ancha yil bo'lgandi. Uni juda sog'ingandim. Bir kuni u uyga qaytdi. Kutilmaganda. Unga oyimning xonasini berdim. U juda toliqqandek ko'rinardi. Dastlabki kunlari faqat uxladi. Kunduzi, kechasi hammasini aytib berdim. Bala haqida, Muhammad Paji haqida, korxonam Rupa korporatsiyasi haqida. Pullardan boshqa tashvishlanmasligini aytdim. Unga xohlagan miqdorda pul bera olardim. Lekin unga boshqa pul kerak emasdi. Aksariyat vaqtda u jim o'tirardi. Faqat xizmatkorimizni eri mast bo'lib kelib, ayolini urayotganda gapirdi. O'shanda uni juda jahli chiqdi. Erini rosa kaltakladi. Keyin o'zi yig'lashga tushdi. Rupa, Rupa, bo'ldi. Bas qil. To'xta.
Bo'ldi. Hammasi joyida, Rupa. Bo'ldi. Toza vokzal, toza odamlar. Tozalikka bir qadam. Salom. Salom. Qachon salla o'rashni boshlading? Juda yarashibdi. Kiraver. Men senga shirinlik olib berdim. Yo'lda qornim ochib bir nechtasini yedim. Kechqisi yo'q. Hozir. Bunisini alohida olib keldim. O'tira qol. Bu Dehlidami? Ha. Televizorda yugurganingni ko'rdim. Ha, ko'p yugurdim. Men ham. Lal. Senga juda azob berdim. Juda. Ammo o'zimga ham jabr yetkazdim. Hayotim jar yo'qasdi edi. Endi esa hammasi yaxshi. Oyi! Uyg'on deymi bolam? Bu yoqqa kel. Tanish bo'l. Eng yaqin do'stim. Salom deb ayt. Salom amaka. Salom. Oyi, multfilm ko'rmoqchiman. Bora qol. Sen ona bo'ldingmi? Ha. Men ona bo'ldim. Uni ismi nima? Omon. Omon chatta. U ham chattami? Ha. Chunki otasi ham chatta. Lal Singh chatta. Otasining ismi ham Lal Singh chatami? Lal. Uni otasi sensan. Menga qara. Lal, quloq sol. Tinchlan. Lal, sen yomon ish qilmading. Menga qara, Lal. Lal, menga qara. Hammasi joyida. Xo'pmi? Hammasi yaxshi. Juda chiroylimi? Juda chiroyli bola. Shirin bolakay. Aqllimi yoki menga o'xshab haligi? U juda aqlli. Sinfidagi eng aqlli o'quvchi. Maylimi? Men
Haligi yoniga borsam. Albatta. Bor, bora qol. Men xastaman. Nima bo'ldi? Bilmadim. Shifokorlar tashxis qo'yish olmayapti. Uyga qaytaylik. O'zim senga qarayman. Lal. Menga uylanasanmi? Menu chadya ishq mein rang tera ik ho gaya ang mera ang tera rab milaya jad milaya mahi manu sang tera na ho kabhi qareeb tu hamesha paas tha ke sau janam bhi dekhta main tera rasta na ho ke bhi qareeb tu hamesha paas tha ke sau janam bhi dekhti main tera rasta jo bhi hai sab mera tere hawale kar diya jism ka har ruwa tere hawale kar diya jo bhi hai sab mera tere hawale kar diya jism ka har ruwa tere hawale kar diya Thank you.
Mennu chadya ishq mein rang tera ik ho gaya ang mera ang tera rab milya jad milya mahi mainu sang de Oşanda kar kildi. Juda qo'rqqanmiding? Ha. Lekin tunlari Himalay porlab turganida o'zimni yaxshi his qilardim. Keyin Kanyakumarida Quyosh ufqqa botayotganini ko'rib, suvda millionlab yulduzlar porlayotgandek edi. Ladakhiyada yugurib ketayotganimda, go'yo bir osmon ikkinchisini ustida turgandek edi. Sahra zulmatida esa yulduzlarni sanayotib kimligimni nima qilayotganimni unutib qo'ydim. U yer juda sokin va osoyishta edi. Yoningda bo'lmaganimdan afsusdaman. Yonimda eding. O'sha yerda. Seni sevaman, Lal. Bizni tark etganingga bir yil bo'ldi. Yaxshi misan? Men yaxshiman. Omon ham yaxshi. U juda zirrak bolakay. O'zini o'zi amallayapti. Yurtidan boshlab u maktabga boradi. Eski maktabimizga. Unga ping-pong o'ynashni o'rgatyapman. Ha, tikishni ham. Yonida bo'lganingda samolyotni ushlashni o'rgatarding. U tunlari menga ertak o'qib beryapti. U juda aqlli. U senga xat yozibdi. Uni o'qimaslikni so'radi. O'zing o'qib olarsan bo'sh vaqtingda. U seni juda sog'inyapti. Men ham. Oyim aytardiki, har bir odam o'z taqdiri bilan tug'iladi. Muhammad Paji ham taqdir allaqachon bitilganini aytgan. Qayerda yozilganini men bilmayman. Kim yozganini, umuman nega yozilganini ham. Hayotda bo'layotganlarni nazorat qilamizmi?
yoki shamolda u yoqdan bu yoqqa uchayotgan patmizmi? Buni bilmayman. Ehtimol ikkisi ham to'g'ridir. Yonimda bo'lganingda buni tushuntirib berarding. Men seni juda sog'inyapman, Rupa. Juda sog'inyapman. Quloq sol, o'g'lim. Yaxshilab o'qishing kerak. Qo'lingdan kelganidan ham yaxshiroq. Xo'p, tatajon. Ketsam bo'laveradimi? Xo'p, tatajon. Aniqmi? Xo'p, tatajon. Bo'pti, kechki payt olib ketaman. Xayr, xayr, dada. Xayr, xayr. Omon. Xo'p, tatajon. Seni yaxshi ko'raman, o'g'lim. Men ham, tatajon. Bo'ldi, chopa qol. हाथ लिखी लकीरों में लिखी सारी है या जिंदगी हमारे इरादों की मारी है है तेरी मेरी समझदारी समझ पाने में या इसको न समझ ना ही समझदारी है बैठी कलियों पे तितली के जैसे कभी रुकने दे कभी उड़ जाने दे जिंदगी है जैसे बारिशों का पानी यादी भर ले तो वादी बह जाने दे जाने दे है जरूरत से थोड़ी ज्यादा या है जरूरत से कम पम पररम बरसों की जानी हुई कभी सहेली या कभी जो न सुलझ पाए ऐसी पहेली है कभी तो ये घुली मिली हुई जहां से या कभी कहीं अलग थलग रहे अकेली
yazı gabi gülüne de gabi mur cane de cane de zindagi hai jaise barish ka pani aadhi bhar le to wadi beh jane de jane de ek lamhe mein dard jaisi hai dusre mein marham pam parararam kya pata hum bhi hai kahani ya hai kahani mein hum pam parararam Altyazı M.K.